Miyelit bu bir kunda yurishdan qoldiradigan eng xavfli kasallik. Tasavvur qiling, bir kun oldin sog'lom yurgan inson bugun qo'l, oyoqlarda uyushish, yurishni qiyinligi, bir necha soat yoki kundan so'ng oyoqlarni o'ziga bo'ysunmasligi, quvvatsizligiga shikoyat qilyapti hamda axlat tutilishi yoki tutolmasligi paydo bo'lyapti. Buni siz qanday kasallik deb o'ylaysiz? Insultmi yoki umurtqa kasalligimi? Bu holatning sabablaridan biri bu miyelit kasalligi bo'lishi mumkin. Miyelit bu orqa miyaning zararlanish kasalligi bo'lib, bunda nerv tolalari zararlanadi hamda bosh miyadan keladigan impulslar qo'l va oyoqlarga o'tmay qoladi. Natijada bizni qo'l va oyoqlarimiz o'zimizga yaxshi bo'ysunmay qolishi kuzatiladi. Oddiy qilib tushuntirsam, orqa miya bizda kabel, elektrda xuddi kabeliga o'xshab kabel vazifasini bajaradi. Zararlangan paytida impulslar, ya'ni tokka o'xshab pastga impuls o'tmay qoladi. Shu narsani biz miyelit deymiz. Miyelit bu mustaqil kasallik emas, balki o'sha ikkilamchi bir boshqa kasallikning asorati sifatida paydo bo'ladi. Asosiy sabablardan biri bu hozirgi vaqtdagi virusli kasalliklar, ya'ni oddiy gerpes kasalligi, sitomegalovirus kasalligi va shunga o'xshash virusli kasalliklar miyelitning sababchisi bo'lishi mumkin. Ikkinchisi bu bakterial kasalliklar va hamda avtoimmun kasalliklar ham miyelit chaqirishi mumkin. Ayrim holatlarda bolalarda hamda kattalarda vaksinadan so'ng ham miyelit kasalligi rivojlanib qolish ehtimoli mavjud. Bundan tashqari onkologik kasalliklar yoki travmatik holatlardan keyin ham miyelit rivojlanishi mumkin. Kasallikning etiopatogenezida nerv tolasi zararlanadi. Miyelin qavati, nerv tolasini o'rab turuvchi miyelin qavati parchalanadi hamda yuqoridan keladigan impulslar zararlanish hisobiga pastga yaxshi o'tmay qoladi. Qo'l oyoqlarimizni quvvatsizligi, o'ziga bo'ysunmasligi hamda axlat tutilishi yoki tutolmaslik paydo bo'lishi mumkin. Shuning natijasida bemorlarimizda bir vaqtning o'zida sezgi, harakatning buzilishi hamda kichik chanoq a'zolarining buzilishi kuzatiladi. Klinik belgisi quyidagicha. Bemorlar birinchi oyoqdagi kuchsizlikdan, yurishni ozgina qiyinligidan shikoyat qiladi. So'ngra qo'llardagi quvvatsizlikdan, bo'yin sohasidagi yoki ko'krak umurtqasidagi og'riqlardan, shu sohalardagi karaxtlik hamda uyushishdan, tana bo'ylab tok urgandek his qilishdan, peshob tutilib qolishi yoki tutolmaslikdan shikoyat qilishadi. Og'ir holatlarda qo'l-oyoqlarni to'liq va chuqur parezdan shikoyat qilishadi. Bu kasallikni qanday aniqlash mumkin? Bu kasallikni oltin standart bo'yicha birinchi o'rinda MRT tekshiruv o'tkaziladi. Bunda bemorimizda orqa miya tekshirilishi hamda unda orqa miyani zararlanish belgilari aniq ko'rinadi. Ikkinchisi lumbal punksiya qilinadi hamda orqa miya suyuqligi tekshiriladi. Uchinchisi bu hammamiz tekshiradigan umumiy qon massivida kengaytirilgan holatda tekshiriladi. Miyelitni biz quyidagi kasalliklar bilan farqlaymiz. Chunki bu kasalliklar ham miyelitga o'xshash bo'lishi mumkin. Birinchi o'rinda eng ko'p uchraydigan bu umurtqa disk cho'ralari bilan. Ikkinchisi bu orqa miya onkologik kasalliklari bilan. Uchinchi bu spinalniy insult yoki orqa miya insulti deymiz, orqa miya insulti bilan. Siringemiyeliya kasalligi bilan. B12 vitamin yetishmovchiligi bilan. Ayrim holatlarda epidural abses, neyromiyelit optika hamda shunga o'xshash kasalliklar bilan farqlashimiz mumkin. Aynan bu kasalliklar bilan yuqorida sanab o'tganimiz birinchi o'rindagi MRT tekshiruv orqali farqlab olishimiz mumkin. Bunday miyelit bilan kasallangan bemorlarimizni davolash juda ham shoshilinch ravishda olib boriladi. Davolash taktikasi quyidagicha. Miyelitni davolashda birinchi bosqichda yuqori dozadagi glikokortikoidlardan foydalanamiz. Ya'ni metilprednizolon 1000 mg 3-5 sutka davomida buyuramiz. Bolalarda esa buni kilosiga qarab dozasi kamaytiriladi. Ikkinchi bosqichda plazmafarez yoki immunoglobulin terapiyasi o'tkaziladi. Keltirib chiqaruvchi sabablarga qarab birinchi o'rinda bu antivirusli preparatlar qo'llaymiz, ikkinchisi antibakterial preparatlar hamda uchinchi o'rinda immunosupressiv preparatlar qo'llashimiz mumkin. Agar bemorlarda qo'shimcha shikoyatlar bo'lsa, simptomatik lichina qilinadi, ya'ni
og'riqlar bo'lsa og'riqqa qarshi, spastik ya'ni tortishlar bo'lsa unga qarshi qon aylanishini yaxshilovchi preparatlardan foydalanamiz. Albatta, davolashimizda tromboz profilaktikasi yoddan chiqmasligi kerak. Ko'pgina bemorlarimiz kasallikdan emas, balki reabilitatsiya yaxshi olib borilmaganligidan nogironlikka chalinib qolishadi. Shuning uchun bu kasallikni o'tkir bosqichidan keyin albatta birinchi o'rinda reabilitatsiyani kuchaytirish kerak. Buning uchun biz quyidagilarni bajarishimiz kerak. Birinchi o'rinda bu lechebniy fizikultura, LFK deymiz, qo'l va oyoqlarni harakatga keltirish. Ikkinchi vertikalizatsiya, ya'ni bemorni tik holatda turishni o'rgatuvchi mashq. Uzoq vaqt bemor bir joyda yotganligi uchun muvozanat apparatimiz anchagina ishdan chiqqan bo'ladi. Shuning uchun vertikalizatsiya, bemorni tik holatda turgizishga o'rgatamiz. Hamda uchinchisi bu qo'l oyoqlarni harakatlantirish, yurish mashqlarini o'rgatish. Keyingisi bu balans mashqlari. Hamda ergoterapiya. Agar imkoniyat bo'lsa, robotlashtirilgan fizioterapevtik robot apparatlardan foydalanishimiz kerak. Yurish mashg'ulotlarini, qo'l oyoqlarni harakatini kuchaytirishimiz uchun. Qo'shimcha elektrostimulyatsiya, spastiklikni kamaytirish, psixologik qo'llab-quvvatlash hamda chanoq a'zolari reabilitatsiyasi. Xulosa qilib aytganimizda, miylik kasalligi bu oddiygina asab kasalligi yoki radikulit yoki bo'lmasam boshqa kasallik emas. Bu qisqa vaqt ichida, soatlar yoki kun davomida bemorni bir umrlik nogironlikka olib keluvchi juda ham xavfli kasallik. Lekin to'g'ri tashxis, erta MRT tekshiruv qilish, bemorni erta davolashni boshlash, to'g'ri reabilitatsiyani olib borish bemorni sog'lom hayotga qaytarishi mumkin. Agar siz yoki yaqinlaringizda yuqorida sanab o'tilgan shikoyatlar bo'lsa, albatta nevropatologga murojaat qiling. Siz yana qaysi kasalliklar to'g'risida to'liq ma'lumot olishni xohlaysiz? Kommentariyaga yozing, savollaringizga to'liq javob beramiz.